Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana bugungi darvozamizning Toshkent shahri Oqqo'rg'on tumaniga olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 3 metr bo'ldi, bo'yiga 270 razmerda tayyorlab berdik. Narigi eshigimiz ham bor. Eshigimizni eniga 1.20, bo'yiga 2.5 razmerda bo'ldi. Общий summasi 9 million so'mga dostavkasi hamma yo'g'i ichida qilib tayyorlab berdik. Darvozamizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, mana bu disklarimiz ikkilik listdan bo'ldi. Chaspaklarimiz hammasi qalindan, profillarimiz 6 ga 4, 1.5 stena qalinlikda bo'ldi. Stoykalarimiz 8 ga 8. Taglari, mashina kiradigan joylarimiz shvilerdan bo'ldi. Tepa tomoni 8 ga 4 profil. Arqa tomonlarini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Eshigimizga zubur zamokda o'rnatib berganmiz. Xudo xohlasa uzoq yillar xizmat qiladigan, 5 talik chiqadigan zubur zamok. Orqa tomonlari mana oddiy tekis skromniy darvoza bo'ldi. Katta darvozamizni arqa tomoniga sentr zamok o'rnatib berdik. Bittada ochiladi. Darvozamiz ham точно уровень ga o'rnatildi, mana ochilgan holatlari. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu darvozamizni har xil variantlari bor. Bir uchlik listdan chiqadigan bo'lsa 850 ming so'm Toshkentga dostavkasi bilan o'rnatib beramiz. 1.8 bo'ladigan bo'lsa 900 ming, 950 ming fasoniga, materialiga qarab tayyorlab beraveramiz. Darvozamizga bir o'zlaring baho berib qo'yasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldiraverasizlar. Darvozamizda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirib, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.